assalomu alaykum aziz yurtdoshlar namangan en shahrimizni eng so'lum dargohlaridan biri sohil taomlanish majmuasiga tashrif buyurdik va albatta sohil taomlanish majmuasida bugundan boshlab namangan viloyatimizdi o'rni bor muzaffar oshpaz rahbarliklarida osh markazi o'z ish faoliyatini boshladi demak oshlar uch xil ya'ni lazer devzira va to'y oshlari sizni e'tiboringiz markazida birgalashib sohil majmuasini sayohat qilamiz ketdik azizlar go'zal tabiat qo'yinda anhor bo'yida do'stlar davrasida miriqib mazza qilib tushlik vaqtida paloxon to'rini tanovul qilishga nima yetsin demak eslatib to'tamiz lazer devzira va to'y oshiga marhamat qiling asosiysi qo'shimcha salatlari sohil taomlanish majmuasidan bepul taqdim etiladi do'stlar bilan birga albatta sohil majmuasiga tashrif buyuring sohil majmuasiga tashrif buyurgan mehmonlarimiz istashsa tabiat qo'yinda yoki favvorayonda, rayonda xohlashsa maxsus xonalarda xonalar ham zamonaviy jihozlar bilan jihozlangan demak miriqib mazza qilib taomlarni tanovul qilishingiz mumkin sohil majmuasi eng zamonaviy dargoh meni qo'limda sohil taomlanish majmuasi har taraflama birinchi o'rinda ekanligini tasdiqlovchi birinchi darajali diplom turibdi demak aziz hurmatli yurtdoshlarimiz sohil taomlanish majmuasiga tashrif buyurgan mehmonlarimizga chiroyli xizmat asosiysi chiroyli bir e'tibor taomlar mazali va lazzatli ekanligini tasdiqlovchi ushbu diplom va qolaversa sifatli joylardan bebahra qolmang mana azizlar so'lim tabiat qo'ynida joylashgan sohil taomlanish majmuasi bilan ham yaqindan tanishib oldingiz demak eslatib o'tamiz bizda milliy va yevropa taomlari asosiysi mohir oshvazlar tomonidan tayyorlanadi va albatta oshlarimiz lazer devzara va to'y oshiga marhamat qiling demak bizni manzilimiz namangan shahri go'zal dahasi go'zal prezdan o'tishingizga o'ng tomonda keladi murojaat uchun telefon raqamlarimiz 93 uch kodi bilan 570 66 66 91 kodi bilan 347 0070 90 kodi bilan 693 0707 070. biz sizni sohil majmuasida kutamiz